Nima deb o'ylaysan? Emulyator mi yo telefonda o'ynayapti? Emulyator yo'q, savatdi. Emulyator virus o'ldirib qo'ydi. Virus o'ldirib qo'ydi. Alo. Bitta abet kameroy turlaring. Hozir. Ma, o'zing bilasan nima qilish. Bora qolsang ishdi. Jinnimisan-san? Buni olib qandan otdi olmamasan. Azik. Azik? Nima kerak senga? Komp kerak. Komp? Komp bor. Nima uchun kerak? Stream uchun. Stream uchun? Azik? A kto это? Stream? Azik? Azbek? O'zingizmisiz? Qalaysiz? Yaxshimisiz? Zuvsiz abu bolalarni nima yotib qo'ydingiz? Men shunaqa so'rashaman. Yetmaysiz. Bu shuni turlaringda, o'zimizdan odam ekan, ha? Ne omizalar mı da mehmon kelgandan keyin bo'ldi, e? Qachon keldingiz? Yuringiz. Siz yana bir marta assalomu alaykum. Avval urushib tanishib oldik, keyin yo albatta, biz Azbekni juda ham yaxshi ko'ramiz, juda ham hurmat qilamiz. O'zbekistondagi oldi streamerlardan, o'zbek segmentidagi oldi streamerlardan. Xush kelibsiz avvalambor. Qiynalmasdan kelishdi. Yo. Qani kompyuteringiz bo'lmasa? Xo'sh, bu o'sha kompyuter, buni ham o'zimiz yig'ganmiz, to'g'rimi? APG'da yig'ilgan. Nimaga buni alohida olib keldingiz? Bu yonlacha o'rnatilgani uchun yechib oldim, shu mashada. Aynen, yolda sofa olmakçımısınız mı buyurun ben? Hop, kayın. Mecdu Pro'cu, sizge yaman konfigürasyon terilmeyin. Sizin zor konfigürasyon terilmeyin. GeForce RTX 2080 Super. Oyun. Kündüz günü çırağı yok topamayız hazmına kakartın. Operatif kez ne işte? Ne işte? 8 tarihden 4'te 32. 32 gibi. Mayın kanım, sizge upgrade gelemez. Sizge bu konfigürasyon çok iyi konfigürasyon. Taşıyız kanım benim. Ay 9900K. Bir savolni aniqroq qo'yadigan bo'lsam, nima muammo bo'yapti bo'lmasa bo'yapti? Konfiguratsiya zo'r. O'yinlarni tortadi. Stream bilan o'yinni bemalol tortib bera olaydi. Nima muammo bo'yapti bo'lmasa? Muammo shu case yangilash kerak. Mana oldidagi kulrang ishlaganda biroz shum. Shovqin bor. Ha, shovqin bor. Biroz shovqin bor. Keyin kameraga tushib turganda biroz chiroyli bo'lish uchun iloji boricha men bilan shu tarafga qilmoqchi edim. Ha, demek sovutish sistemasi, case dizayni va o'sha shovqin sizga yoqmayapti, to'g'rimi? Men hayron bo'ldim, hozir upgrade qilish kerak deyapsiz, lekin konfiguratsiya mana o'rtoqlar bilmadim, sizlar tushunasizlarmi, tushunmaysizlarmi? Bu yerda top konfiguratsiya turibdi. Buning ustiga mana GeForce RTX 2080 Super. Men o'zim yaqindagina almashtirdim video kartamni. Ana o'sha almashtirishimdan oldin detalni qancha 1-2 hafta bo'ldimi? 2 haftacha bo'lib qoldi. Almashtirishimdan oldin 2060 super ishlatardim. 2060 superni o'zim menga mashinada o'yatardi. Bu yerda 2080 super qo'yilman, lekin o'shaning uchun bitta deb o'tib tashlayotgan ekansiz de hamma. Bizni o'zimiz bilib qo'yib beraylikmi yoki sizni qanaqadir bir ko'zingiz ostiga olib qo'ygan, qanaqadir bir niyat qilib qo'ygan bir keyslaringiz bormi? Bor, bir akvarium keysga o'xshagan. Chiroyli bir keys. Akvarium, ha, demak, hozirgi so'nggi yillarda ko'pchilik streamerlar u
first player deb nomlanadi u nimamiz? Hop, uni ham ikki xil varianti bor. Oq bor, qorasi bor. Sizga qaysi biri? Menga qoraroq yoqadi. Qoraroq. Ya'ni qora bo'lganiga qora svet yoqadi. To'g'ri, ichidagi haligi ashqal-dashqallar esa qora rang. Shuning uchun qorasini yig'adi. Lekin u bilasizmi? U uzunasiga ozgina qisqaroq bo'ladi, lekin sal semizroq bo'ladi. Bundan xabaringiz bormi? Bo'ldi. Bo'lmasa, siz bizani maxsus chill zonamizda bemalol o'tirib, dam olib o'tirishingiz mumkin. Ungacha bo'lsa, bizani mutaxassislarimiz sizni mana mana shu keysingizni olib turib, birinchi navbatda biz nima qilamiz, bilasizmi? Birinchi navbatda biz sizni konfiguratsiyangizni hammasini yechib turib, tozalaymiz. Chunki siz aytyapsiz-ku, haligi shovqin bo'lyapti. Shovqin asosan bu priborlarning orasida chang yig'ilib qolganidan sodir bo'ladi. Shuning uchun birinchi navbatda biz sizga servis xizmatini ko'rsatib beramiz, ya'ni tozalab beramiz. Ana undan keyin albatta yangi keysga barcha mana shu konfiguratsiyasi yangi keysga o'tkazamiz. Siz bo'lsangiz albatta biz bilan qoling, chunki oldinda ajoyib syurprizlar sizlarni kutmoqda. Azbek, bo'lmasa marhamat. Xo'sh, Azbek. Mana kompyuteringiz ham tayyor. Endi albatta ma'lumotlarni hali yopamiz, lekin bizni tomosha qilayotgan muxlislarga ko'rsatish uchun bizni oxirigacha yopamiz. Va mana shu kompyuteringizni RGB bilan jihozlaganimiz uchun mana shu RGB ni birinchi yonishini albatta sizga bag'ishlamoqchimiz. Mana shu knopkani bossangiz hammasi yonadi. Va tantanali ravishda bossing, ana bo'lmasa vah vah vah, boshqacha lekin boshqacha. Bilasizmi? Ko'pchilikcha keysi unchalik muhim emas deb o'ylaydi-da. Keysi unaqa haligi noddiy keys, nima ichiga konfiguratsiya qilsa bo'ldi deb o'ylaydi, lekin keys juda ham katta narsani hal qiladi. Mana misol uchun havo aylanishi. Havo aylangandan keyin kompyuteringiz muzlaydi. Muzlagandan keyin u yaxshi ishlaydi. Qizigan kompyuter qachon yaxshi ishlamaydi, buni mendan yaxshi bilasiz kerak. Endi bitta narsa. Yaqinroq keling, sizda mikrofon bor-da. Ovozini eshitasizmi? Yo'q, eshitmayapsiz. Chunki sizni hamma mana mana shudagi bor konfiguratsiyangizni haligi propellerlarini tozaladik. Bundan tashqari yangi hozir kullerlar o'rnatilgan, mana bu yangi kullerlar endi bilmadim. Manimcha bir yil umuman ovoz chiqarmasa kerak. Bir yildan keyin sekin-sekin olib kelsangiz, yana tozalab, chiroyli qilib beraveramiz. Xo'p, endi mana shu keys sizga ma'qulmi? Shunaqasini olaveraman. Ha, albatta ma'qul, vaqti zo'r. Yaxshi xohlaganda akvarium deb. Akvarium bo'ldi, faqat qora rangi bo'ldi. Ana endi bu kompyuter sizga bo'ldi ofitsialni. Buyursin, buyursin. Xudo xolisa, streamlaringiz, haligi ishlaringiz, gameplaylaringiz hammasi endi bundan ham yaxshi natijaga ega bo'ladi, chunki kompyuteringiz upgrade bo'ldi. Upgrade o'zi bilsangiz, upgrade so'zini birinchi uchta harfi Apple.
Siz yana qo'shimcha narsalar oldingiz. Keling, mana shu haqida gaplashamiz. Mana uzating, bitti. Menga mushka berishdi. Mushka. Ko'pincha streamda qo'lim terlab ketadi. Bu ochilganligi naq ekan. Yengil ekan o'ta. Yengildi. Yengillikka yaxshi. Yengil ekan. Juda ham zo'r. Xo'p. Dalsi ana nima? Stream uchun juda ham kerak bo'lgan narsa bu streamda. Streamda bu narsani ko'pchilik bilmaydi, lekin men aytib o'tmoqchimanki, o'z tushuntirasiz degan. Ssenadan o'tish uchun zo'r. Zuklarni har xil qilsa bo'ladi ovozda streamda. Vobshe qiziq narsalar qilsa bo'ladi. Ya'ni OBS-ni qo'lda boshqaradi. Ko'p streamerlarda bor edi, mana. Ko'p streamerlarda bor, O'zbekistonda esa ko'pchilikda yo'q. Yo'q. Ha, ko'proq o'ris streamerlarda, Yevropada, ha, Yevropada bor. Buchi, bu nima? Bu naushnikka podstavka. Oldin har safar naushnik ichib, prosta stolga qo'yib turardim, kabellarni hali qilib turardim, mana shu narsa takras. Mana kabellarni ham o'zimcha. Bu nima edi, mana qo'rqib turdim, bilmagan odamdek. O'zimda ham bor bo'lmasa shunaqasi, lekin kechirsin, zo'r ko'rinadi. Kina podsetkalar ham bor ekan, shuni ham chiroyli turadi. Yonida yana qo'shimcha USB kirish portlari bor. Bularga yana qanaqadir misol uchun RGB jihozlaringizni o'rnatib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'sh, yana keyin mikrofon yana shtativ, pantograf, pantograf shtativ endi bu mamlakatsi bo'ladi. Mamlakatsi bu pantograf. Shtativ uchun bitta qo'yiladi bu. Demak, pantograf mikrofon oldimga qo'yib, sal zo'r kachisini chiqish uchun. Ovoz sifatini bo'lish uchun. Mikrofoningiz qanaqa edi? HyperX Quadcast. HyperX Quadcast. Menda ham xuddi shunaqa pantograf va xuddi sizlarga HyperX Quadcast turadi. Bu juda ham qulay ishlash. Shuning uchun sizni tabriklayman. Buni ustunokasini bilasizmi chiqib? Eplaymiz. Eplaysiz. Siz uddalaysiz, uddalaysiz. Hatto ikkita ishchimiz ham uddalab qo'ydingiz-ku. Bu yog'i ham uddalaysiz bundan bu yog'iga. Xo'p, endi Azizbek, bilasizmi? Biza APG brendi, APG showroomi o'zimizani an'analarimiz bor-da. Ya'ni sizga o'xshagan taniqli haligi oldi streamer, oldi blogerlarga mana mana shunday xizmat ko'rsatganimizda biz ularni sovg'asiz qoldirmaymiz. Ya'ni e'tiboringiz markaziga. Mana mashin butun kompyuterni sovg'a qilib yubora olamanmi, yo'qmi? Sizga emas faqat. Sizga emas. Sizning muxlislaringizga, bilasizmi nimaga? Chunki sizda bordi, sizning muxlislaringizda bo'lmasligi ham mumkin. Shu mening muxlislarimga. Mana mashin sizning muxlislaringizga. Nima deysiz shunaqa joyiga? Hafsha zo'r. Qoyilmisiz? Konfiguratsiyasini aytaymi? Oddiy kompyuterda bo'ylayapsiz-a buni, menimcha. Men hozir sizga aytaman konfiguratsiyasini. Demak, materinskaya plata Asus H510M, protsessor Core i5 10 Taurus F, 6 ядроли процессор, между прочим. DDR4 16 ГБ. Кита 8 ГБ-дан. SSD 128 ГБ-лі M2 NVMe. Бұна ташқара HDD 1 ТБ Toshiba. Видеокарта GTX 1650. 4 ГБ 6 DDR-лігісіден. Сіз шоқтамысыз, екі? Арам болады ма? Халем түшінмейм. Кейс. Kogar MX410 Mesh G. Блок питания Zalman 500 Вт-лі. Ватт бит. Бұнге яны кейстан ташқары яны периферия ілеем бар. Сізді мұхлисларыз үшін. Атайын, мәнім, мысал үшін әдейлік клавиатура ва мүшке комплекті. Red Dragon S301. Kono, yani RGB jihozlangan podsvetkalar bilan to'g'ritdingiz. Mana shu klaviatura mishga zo'r turishi uchun 90 ga 40, mana o'sha yoqda, o'sha 90 ga 40 razmerdagi kovrik o'rtoqlar. Kovrik, mana shu kovrik qanaqa sizga foyda tegishini, ayniqsa o'yin o'ynashingizga qanaqa foyda tegishini bilasizmi? Bilmaysiz, battar bo'ling endi. Динамик, яғни колонкачада, сізді мұхлисларыз үчін. Хоп, акустическая система Red Dragon Anwell GS520. Хұллас, сізді мұхлисларызге маза қылып, мәлеке стрим қылады ма, ойын ойнайды ма, мана шу фаулятын үйрі үшін толық комплект. Хоп, Азик, біләсіз ма, мана шу қама комплект сізді мұхлисларызге соза овар болып тұрып, яғни сізді мұхлисларыз мана шу комплектланы bu shartimiz juda ham oddiygina. Demak, e'tiboringiz markaziga. Siz agar Azik kanalidan bizni tomosha qilayotgan bo'lsangiz yoki umuman bizni tomosha qilayotgan bo'lsangiz, bizni YouTube'dagi rasmiy sahifamizga tashrif buyuring, obuna bo'ling, like bosing, podpiska bo'ling, komment yozing. E'tibor bergan bo'lsangiz, shartlari juda ham oddiy, sovg'a bo'lsa juda ham qimmatbaho. Shuning uchun shoshiling va albatta Azikka o'xshagan super streamer bo'lib keting, xudo xolisi kelajakda.
Nimadir yetishmayapti shu komplektga. Nima yetishmayapti? Nimadir yetishmayapti? Prikol bo'lsiz-a? Yo, nimadir hech o'zingizga tuyulmayapti? Zerikmi? Muxlislar aytgandir, nimadir yetishmayapti deb. Albatta bu yerga monitor yetishmayapti, o'rtoqlar. Monitorni hamchi katta bo'lganiki, ya'ni curved. Demak, monitor Samsung 24 LG 50 144 Hz curved, ya'ni İgrovay monitor. Ну, нормально, бизлар чакка қарасан бўлади, 10 га. Ажно, 10 га қарасан қарас, чакка қарасан бўлади. Хуллас ўйинни маза қил ўйнадиган. Мана, тўлиқ қонлигани ҳамма нарса бўлди. Энди битта билмадим. Стол йўқ-да энди фақат. Яна қолган ҳамма нарса бор. Яъни, мана бу сизнинги, келинг, адашмайлик. Алиб кетиб қолмай булар ҳам. Хўп, бу эса албатта бизани конкурсимизда иштирок этадиган мухлисларимизнинги. Демак, ўртоқлар, ўзингиз билиб турибсиз, жуда ҳам қимматбаҳо совға ва шарти жуда ҳам осон. Bir marta qaytarib o'taman, shartlari qanaqa ekanligini. Avvalambor siz APG'ni YouTube'dagi rasmiy sahifasiga tashlab yurib turib, obuna bo'lishingiz kerak. Bu birinchi shart. Ikkinchi shartimiz siz like bosishingiz kerak. Uchinchi shartimiz siz comment yozishingiz kerak. Mana shu video tagiga va to'rtinchi shartimiz mana shu video chiqqandan keyin ro'parasi 15 kundan keyin bo'lib o'tadigan streamimizni jonli ravishda tomosha qilayotgan bo'lishingiz kerak. Ana shunda siz zo'r bo'lgan case, ya'ni mana faqat case emas, mana shu komplektatsiyani yutib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Mirzo Prochim case o'zi 1000 dollar atrofida turadi. Bundan tashqari bunga monitor qo'shing, bunga periferiya qo'shing va hokazo xohlagan ishingizni qiling. Shuning uchun oddiygina shartlarni amalga oshirsangiz, siz mana shu komplektni yutib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ko'pincha so'rashardi, aka, menga ham, meni ham kompyuterim bo'lsa edi deb deyishardi. Kimdirdi orzusi amalga oshadi, xudo xolasa. Albatta, albatta. APG loyihasi doirasida biz mana shunaqa konkurslarni amalga oshirib turamiz, chunki biz xohlaymizki O'zbekistondagi barcha IT texnologiyalarga qiziqadigan insonlar o'zi uchun sharoit yaratishini. Chunki bor shunaqa insonlar, juda ham qiziqadi, lekin sharoiti yo'q. Sharoiti yo'q. Biz mana shunday insonlarni qo'llab-quvvatlashda davom etamiz va o'ylaymizki biz O'zbekistonimizni IT tomonlama biroz bir qanaqadir rivojlanishiga o'zimizni hissamizni qo'shamiz. Sizlarga avvalambor sizlarga kattadan katta rahmat, tushunchali taklif qilib, keyslarni zo'r qilib berdi, upgrade qilib, nusiga qo'shimcha obunachilar uchun ham katta bir sovg'a, podarka qilyapsizlar. Shartlar juda ham oddiy ekan obunachilar. Men qaytarib o'taman men o'zman. APG kanaliga o'tib obuna bo'lamiz, qo'ng'iroqchani bosamiz. YouTube'dagi APG kanaliga o'tib obuna bo'lamiz, qo'ng'iroqchani bosamiz, like bosamiz va bitta kommentariy qoldiramiz. Ro'parasi 15 kundan keyingi bo'ladigan streamda jonli efirda bo'lishingizlar kerak, yutib olishingizlar uchun. Shartlar juda ham oddiy. Bor yo'g'i 1 minut vaqt sarflab shunday kompyuter yutib olishingizlar mumkin. Albatta, albatta o'ylaymizki, Azikka muxlislarimning orasida bizlar ham qo'llab-quvvatlaydigan insonlar bor. Agar siz bizni qo'llab-quvvatlasangiz, biz sizni qo'llab-quvvatlaymiz. Xuddi Azikka qo'llab-quvvatlaganday. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Mayli. Eson-omon yetib oling. Xo'p. Xo'p.